Xotiniga xiyonat qilgan erkak oxiratda samokat minar ekan, samokat. Do'zax olovlarida oyoqlari kuyib, lag'za cho'g' go'sht bo'lib samokatda yuraverar ekan. Xotiniga xiyonat qilmagan erkakka O'zbekistonimizdan chiqayotgan eng zo'r mashina bor, haligi Malibu, Molibu. Ha, Malibu berar ekan. Xotiniga xiyonat qilmagan erkakka 2012-yil hisobidan bittasiga nasib qilibdi. Hamma samokatda yurganlar havosi kelib, haligini yoniga borishgan ekan, u bechora peshonasini rulga urarmish, so'kinarmish, qo'lini rulga urarmish, kallasini saray-saray qilarmish. Malibuni tomiga bir ikki marta kalla qo'yib qo'yarmish. Aka, nima xafasiz? Bitta sizga nasib qildi Malibu. Hammamiz samokatda yuribmiz. Nima xafasiz? Siz nima xursand bo'ling. Malibu ustida o'tirdim, hozir xotinim yonimda samokatda o'tib ketdi debdi.